Nimaga sen topa olmayapsan, ular topganda demaylik, chunki uni taqdiri u. Haqiqatan kunni kunga, tunni tunga ulaysan bo'lmaydi. Demak, Alloh taoloning taqdiri. Seni ishing tugadi. Seni ishing harakatida. Bu yog'i Allohdan. Kishi moli dunyoni so'raydi, orzu qiladi, lekin yeta olmaydi. Umri davomida qo'li kalta bo'lib o'tib ketadi. Buni yomonlik deb o'ylamasin. Buni yomonlik deb o'ylamasin. Sabrdan boshqa hamma amalni mukofoti, birodarlar, cheklab, o'lchab beriladi. Faqat sabrni mukofoti hisoblamasdan beriladi. Sodiq mo'min banda turmush tarzini tuzatishlik uchun hamma sababni qiladi. Yuguradi, yeladi, mehnatni qiladi, lekin natija u xohlagandaqa bo'lmaydi. Mo'min banda, sodiq mo'min banda turmush holini, turmush